8-chi raqamda Ikrom Aliboyev, Doston Hamdamovda 17-chi raqam. Demak, o'yin boshlandi. Livan terma jamoasi futbolchilari uchrash samarasiz yakunlandi. Livan terma jamoasi ishtirokidagi Sidiqov yaxshi. Ofsayd. Asosan o'sha o'ng qanotdan harakat qilyapmiz. Baribir Ikrom Aliboyev markazga tortib ketyapti. E'tibor berayotgan bo'lsa, Haydar Muhammad to'pni jarima chizig'iga yetkazib berishi mumkin. Yaxshi o'yladi va yaxshi o'ynadi, qiziq. Livan yaxshi imkoniyat hosil qilyapti. Komentatorasi O'zbekiston terma jamoasi muxlislari golga xalaqit berish uchun bo'rilardek uvillashdi. Eshitdingizmi? Topchi birinchi bo'lib Doston Hamdamov yetib keladimi degan savolni bermoqchi edik, yetib kela olmadi. Odil Ahmedov ko'rinmaydi. Sababi bor, Odil Ahmedov kelmagan. Polshada yaxshi imkoniyat paydo bo'lyapti, lekin ana shu imkoniyatni jamoa ko'kka sovurmoqda, chunki boshqacharoq qaror qabul qilsa. Otabek Shukurov zarba tepsiga, zarba yo'llasa kerak, boshqacharoq qaror keldi. Chiroyli o'ylandi-yu, Hamdamov qochib ketishi mumkin, texnik qobiliyat egasi. Ha, epladi. Zarba ham yo'llashi mumkinmidi? Xo'sh, Aliboyev zarba, ajoyib zarba, lekin darvozaga aniq bormadi. Nihoyat O'zbekiston terma jamoasi futbolchilari Livanda yaxshi imkoniyat paydo bo'ldi va ozgina qoldi. Darvozamiz. To'p maydon tarkibidagi hujumni tashkil etyapti. Zarba! Rikoshet bo'lmapti. To'pning o'zi darvozaning oldidan o'tib. Jahir Siddiqov yaxshi o'yin ko'rsatdi. Odilxon to'p so'rayotgan edi. Odilbek Hamrobekov. Demak, bo'lim o'z poyoniga yetdi, qadrli futbol ishqibozlari. Endi agarda ana yaxshi imkoniyat, darvozabon to'pni chiqarib berishga muvaffaq bo'ldi. Juda ko'p livanliklar tomosha qilishayotgani bizni xursand qilyapti. Darvozabon. Hozir bilasizmi, Eldor Suyunov kesib berdi pasni va o'yin qoidasi buzildi. O'yin qoidasi buzildi, qadrli futbol ishqibozlari, sariq kartochka ham ko'rsatiladi. Sargina ichkariroq kirib yiqilmaysanmi? Marat. Lekin to'xtatildi. Boya kesib amalga oshirilgan uzatma. Javohir. Men xohlagan ish bo'ldi, lekin. Voh, Hasan Matuk sariq kartochka ko'rsatilishi mumkin. Qizilmi? Davron Hoshimovga qizil kartochka bo'ladi. Lekin bu yerda o'yin qoidasini jiddiy suratda buzdi o'zi, haqiqatan ham. Tan olishimiz kerak, u o'zimizniki bo'lsa ham to'g'risi deyf maydonga tushadi. Yo'q, yo'q, bitta ekan. Delegatsiya vakillaridan biri ham oq ko'ylakda yurganligi uchun uni ham futbolchi safiga qo'shib yubordik. Diyorama endi aynan terma jamoamiz harakat qilayotgan. Ayniqsa terma jamoa tarkibi juda yaxshi o'yin ko'rsatdi. To'p havoda. Doston. Yana to'p maydon. Bilmaymiz-ku. Endi futbolchilar bor imkoniyatlarni ishga solib o'ynashlariga to'g'ri keladi. Manzur Ismoilov. Hisob 0-0. Mana xato. Davron aytmoqchi bo'lib turgan paytim. Doston. Ah! Ajoyib imkoniyat ko'kka sovurildi. Terma jamoaning haqiqiy sardori ekanligini ko'ryapmiz. Juda faol o'ynayapti. Aynan. Qaradim, bo'ysundirib oldi. Xo'sh, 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 xo'sh. Qanday qaror keladi? Juda yaxshi. Doston yordamga yetib keldi. Hamdamov chap qanot ishiga tushdi.
Zatif. Oh, raqibiga to'pni oldi. Va 15-raqam ostida Azizbek Turg'unboyev hujum chizig'iga tushirilyapti. Navbahor jamoasi a'zosi Superligamizning buyuk kashfiyoti. Oldindan yaxshi futbolchi sifatida e'tirof etilgan, lekin tom ma'noda yulduzga aylanishi liganing nomi o'zgargan paytiga to'g'ri keldi. Ehtiyot bo'lish kerak, mana zarba bermaslik kerak. Darvozabon Suyunov chiroyli harakat qildi. Siddiqovni surib ketdi hozir. Ehtiyot bo'lish kerak, mana zarba bermaslik kerak. Darvozabon Suyunov chiroyli harakat qildi. Save bo'lar ekan-ku. Yo'q. Bu darvozabon yana Suyunov. Bir o'yinchi kam bo'lib qolgandan keyin darvozabonni ham tekshirib olish imkoniyati bor. Xatoga yo'l qo'yildi. Ana endi bu darvozabon. Bugun darvozabonimiz nimalar qilyapti? Bugun darvozabonimiz yotganligini ko'ryapmiz. Xo'sh. Bu darvozabon yana Suyunov. Bir o'yinchi kam bo'lib qolgandan keyin darvozabonni ham tekshirib olish imkoniyati bor. Xatoga yo'l qo'yildi. Ana endi bu darvozabon. Bugun darvozabonimiz nimalar qilyapti? Bugun darvozabonimiz nima? Odil Ahmedov yo'q tarkibimizda. Sardor Rashidov yo'q tajribali futbolchilardan. Jaloliddin Masharipov bugungi uchrashuvda ham, keyingi o'yinda ham o'rtoqlik o'yinlarda tusha olmaydi va ularning safiga Anzur ham qo'shilyapti. Endi keyin bilib olamiz bu haqda. Va mana futbolchilar ham yomon o'ynashmayapti. Haddan tashqari mensimaslik noto'g'ri. Yapti. Husniddin G'ofurov uning yo'liga tushiriladi. Mana tushdi. Chiqdi. O'zgarishlar. Uzoqdan zarba yo'llanadi. Voo! Suyunov. Doston. Doston yiqildi, lekin uni yiqitishmagan, o'zi yiqildi. Uchrashuvni boshqarib borayotgan hakamning ishiga 5. Vaziyatlarni to'g'ri baholay bilyapti. Mana hozir ham hushdagini to'g'ri chaldi. E'tiroz yo'q. Bo'ldi terma jamoamizda, xo'sh. Turg'unboyev, Turg'unboyev. Ay aziz! Nahot. Endi ham terma jamoaga jalb etilganda mana shunday qiyinchiliklarga duch kelishadi. Darvozabon to'pmaganda bola. 93-da yaxshi. Eldor bilasizmi, hozir hujumni davom ettirib berdi. Oxirgi daqiqalarda terma jamoamiz vakillarida yaxshi imkoniyat paydo bo'lyapti. Qaytanga! Qo'lga tekkanmidi? Yaxshi. Xo'sh, kameraga qaramayapman. Qaychi, kim bor? Ozgina qoldi. Oxirgi daqiqada gol urib qo'ysak zo'r bo'lardi.